bilan bo'lgan bunaqa haligi nima? Hayajon. Mana masalan eski studiyada haligi birinchi chiqqan paytimizda tamirchi chol ajula aytyapmiz. Bojimizdan to'plarimiz tushib ketib, shunaqa ishlab bo'lgan qaltiraganimizdan yoki bo'lmasa so'zlar ko'pincha haligi bayt ketib qoladi. O'sha paytlarda mana albatta ustozlarimizdan da bo'lgan. Mana masalan men o'sha ustozlarimdan biri marhum Xudo rahmati Bahodir akam Ziyon Muhammedov deb eslayman. Birinchi meni televizorga olib chiqqanlar. O'shanda yanglishganman. Haligi chalg'uda cholayotgan paytimda adashganman, baytda adashganman. Lekin u kishi aytdi, "Ha, endi birinchisida shunaqa bo'ladi. O'zingni o'zing unaqa ayblama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat shuni esingda tutsang bo'ldi" deb qo'llab qo'ltiqlab qancha bizga dalda berganlar. Undan keyin mana Ochilxon akam otaxonim, Orifxon akam Xatamov, mana ayniqsa Orif akam Ali Maqsumov, mana ayniqsa Ochilxon akalar bizga shunaqangi bir ma'naviy dalda ediki, bizni orqamizda bir tog'day bo'lib turar turishardi. Pattaxon akam Mamadaliyev mana, bular bizni haligi nima deydi? Nafaqat bir kishi. Ular hammasi bir bo'lib bizni atroflardagi yomon gap so'zlardan, nazarlardan, nafaslardan, boshqalardan himoya qilishardi. Bizni himoya qilib turishardi bular. Ko'nglim zor bo'ldi bu kecha derazam ortida yig'lar gulim xor bo'ldi bu kecha derazam ortida yig'lar gulim xor bo'ldi bu kecha qilgan Ko'nglim zor bo'ldi bu kecha sog'inchga to'ldi nigohim qaylarda qolding azizim qaylarda qolding azizim qaylarda
qaylarda qoldin Haylarda kaldın.